Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz, mavzuyimiz juda ham oddiy va qisqa bo'ladi. Speaking. Speaking degani ma'nosi gapirish. Ingliz tilida speaking deyiladi. Gapirish yoki so'zlashish. Oddiy mavzuni tanladik bugun. Let's talk about pets. Uy hayvonlari to'g'risida gaplashamiz. Let's talk about pets. Do you have any pets? Sizda qandaydir uy hayvoni bormi? Yes, I have a dog. Ha, meni itim bor. Do you have any pets? Yes, I have a dog. Har kuni uchraydigan mavzular, oddiy dialog qurishda kerak bo'ladigan so'zlar. Do you like animals? Siz hayvonlarni yaxshi ko'rasizmi? Do you like animals? Yes, I like animals. Ha, men uy hayvonlarini yaxshi ko'raman. Animals degani hayvonlar degani, pets degani uy hayvonlari degani. Ya'ni animals umumiy hamma hayvonlar to'g'risida gap ketyapti. Pets deganda uy hayvonlari to'g'risida. Ya'ni xonakilashtirilgan. What pet would you get if you could choose any? Qaysi uy hayvonni olgan bo'lar edingiz agar birortasini tanlashga imkoningiz bo'lganda? I would get a parrot. Men to'tiqush olar edim. Parrot degani to'tiqush. What pet would you get if you could choose any? Choose degani tanlamoq, could qila olmoq. Bitta modal fe'l bo'lib kelyapti. Could qila olmoq. Can qila olmoqning o'tgan zamoni qila olardim. Tanlay olgan bo'lar edim, tanlagan bo'lar edim degan ma'noda tarjima qilinyapti bu yerda. Gapni umumiy ma'nosiga qarab tarjima qilinadi. So'zma-so'z tarjima qilinsa, noto'g'riroq bo'lib qolishi mumkin grammatik jihatdan. How does the rest of your family feel about pets? Uyingizdagi qolgan odamlar hayvonlarga qanday qarashadi? How does the rest of your family feel about pets? My family likes some kind of pets. Mening oilam ba'zi hayvonlarni yaxshi ko'radi. Rest degan so'zi tepada, the rest. How does the rest? Bu yerda rest so'zi qolganlar, qolgan insonlar degan ma'noda kelyapti. Rest dam olish degan ma'noni ham bildiradi. Have you ever had a bad experience with an animal? Qachondir bir hayvon bilan yomon voqea sodir bo'lganmi? Have you ever had a bad experience with an animal? I never had a bad experience with animals. Men hech qachon hayvonlar bilan yomon voqeaga duch kelmaganman. I never had a bad experience with animals. I never had a bad experience with animals. Never degani hech qachon degani. Experience so'zi o'zi tajriba degan ma'noni ham anglatadi. Endi bu yerda voqea bo'lib o'tgan narsalar to'g'risida tushuntirilyapti. E'tiboringiz uchun rahmat.